Aziz kattaqo'rg'onliklar, uy qurmoqchimisiz? Unda penoblok, shlakabloklarni tavsiya qilamiz. Ayni Kattaqo'rg'onda cheklanmagan miqdorda issiq, sovuqqa chidamli, hamma biladigan shu penobloklarimiz cheklanmagan miqdorda bor. Demak, yana bir qator eslatib o'tamiz, optim narxlarda. Yetkazib berish xizmatlari ham mutlaqo tekin. Shunday ekan, avvalgi zamonday pishig'ish, xomg'ish, paxsa degan narsalar yo'q. Faqat penoblokdan uy qursanglar, bu hozir zamon talabiga to'g'ri keladi. Shunday ekan, kelaverasizlar. Ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Manzilni tushuntirib o'tay. Maroqand ro'parasi, Novy Centerda, Amir Temur ko'chasi. Yana bir qator ko'rsatib o'tyapmiz. Ayni Maroqand qarshisida.